Mana suyuqlik topib keldim. Buni ichganingdan keyin ko'rinmas odamga aylanasan. Keyin do'konga o'g'irlikka tushamiz, hech kim seni ko'rmaydi. Yo'q. Ha. Manchi? Ha, ich, ich. Mana shu. Qani, qani? Yo'qmi? Ko'rinmayman. Ye, mana, mana. Yo, bumi? Yo, bu ham emas. Ko'rinmayapti. Yo'qdami, yo'q. Ketdik, давай do'konga. O'g'irlik, o'g'irlik. Do'konga, do'kon. Kel orqamizdan kel, qayerda? Qara, qara. Voy. Payna. Keldingmi magazinga? Ha, yoningdaman-ku. Qayerdasan? Ko'rinmayapmanmi rostdan? Yo'q, ko'rinmayapsan, o'zing ishlayapti. Qara, средний пальчик ol, qayerda bo'lsang ham. Bo'ldi, bo'ldi. Mana bu yerda bor ekan. Реально ko'rinmayapmanmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ko'rmayapsanmi sen uni? Yo'q, yo'q, вообще ko'rmayapman. Yo'q, ko'rinmayapti. E, qayerda bo'lsang ham shakar ol. Pastdaman. Kimni pastida? Bilmayman. Shakar ol, shakar ol, qayerdasan? Buncha zo'r ko'rinmaslik. Hech biri. Обида suvdan ham olaylik. Bazasi zo'rda buni. E, bunda o'zi aksiya ketyapti. Qanaqa aksiya? Обида ni ichamiz, rasmga tushirib Telegram botiga jo'natamiz. Dubayga ikki kishilik chipta yutib olishimiz mumkin. Bundan tashqari qimmatbaho sovg'alari ham bor. Давай, давай endi. Ko'rinmas, qayerdasan? Shu yerdaman, nima gap? Обида dan bir blok suv ol. Bo'ldi. Bo'l, tez. Aka, katta rahmat, pulni sherigimiz to'laydi. Bo'ldi. Ey! Narsalarni pulini ber. Menga aytyapsizmi? Sanga aytyapman, barakalla. Man ko'rinyapmanmi? Otni qashqasi ko'rinib turibsan, pulni ber. Yo'q, man qanaqa qilib ko'rdim? Hech kim ko'rgan yo'q mani. Mana. Mana. Ey, barakalla. Pulni ber deyapman senga narsalarni. Yo'q, man rostdan ko'rindimmi hozir? Menga nima berdi ana ular? Ichirdi-ku nimadir, ichirdi menga. Ha, chumo ishondi. Zo'r bo'ldi, как раз Dubayga ikki kishi ketamiz. Ye, уже qamalibdi. Telegram yulduzlarga chiqdi. Ko'zini qara.